12-chi kanalni tomosha qilayotgan barcha-barchaga assalomu alaykum. Amir Temurning qabri ochilishiga oid afsonalar qulog'ingizga chalingan bo'lishi tayin. Bizning bugungi videorolikni kichik tadqiqot deya hisoblashingiz mumkin. Temur qabrining ochilishi qanday bo'lgani, uning oqibatlari haqida bugun siz bilan so'zlashamiz. Sohibqiron Amir Temur haqiqatan ham o'z jasadini bezovda qilganlarni la'natlagan edimi? Buning birinchi jahon urushidagi hodisalarga aloqador bo'lgani rostmi? Xo'sh, o'sha vaqtlarda Sohibqironning qabri ochilishidan nimani maqsad qilgan edilar? Sovet ittifoqi davrida buyuk sarkarda qabri qayerda joylashgani va umuman Amir Temur O'zbekistonda dafn etilganligi haqidagi gaplarga Sovet rahbariyati shubha bilan qarardi. 1941-yil 21 mart kuni Salinga Markaziy komitet va Madaniyat ministrligi tomonidan Gor Amir maqbarasida arxeologik qazishma ishlarini olib borish haqida xat yetib keldi. Ekspeditsiyaning maqsadi Amir Temur qabrini aniqlash va o'rta asrlarda yashab faoliyat yuritgan Temuriylar sulolasini ilmiy asosda tekshirib o'rganish deb ko'rsatilgandi. Tegishli hujjatlar tayyorlangandan so'ng Stalinning buyrug'iga ko'ra ishchi guruh tuzildi. Unga boshliq qilib olim va jamoat arbobi Qorin Niyozov tayinlandi. Guruhga tilshunos olim Semyonov, antropolog olim Gerasimov, taniqli yozuvchi Sadriddin Ayniylar kiritildi. Sadriddin Ayniy o'sha paytlarda Amir Temur haqida asar yozish orzusi bilan yashardi. Malik Qayumov esa ish jarayonini tasvirga oluvchi bosh operator etib tayinlandi. 1941-yil 15 may kuni ekspeditsiya boshlanishi belgilangan kundan 5 kun oldin ishchi guruhi Samarqandga yetib keldi va tayyorgarlik ishlari ko'rib qo'yildi. Gori Amir majmuasidagi qabrning ochilishi haqida xabar topgan mahalliy aholi norozilik bildirib, yig'ilishib kela boshlashdi. Birinchi kundanoq minglab odamlar maqbara yoniga kelishdi. Yig'ilganlarning ba'zilari esa bu olimlar nimalar qilmoqchi ekanligini bilish qiziqtirar edi. 1941-yil 2-iyun 1-chi ish kuni deb belgilandi. Har ehtimolga qarshi mahalliy ustalar ham chaqirib qo'yildi. Shu kuni ertalab soat 8:00 da majmuadagi qabrlardan birining ustidagi toshni ko'tarishdi. Bu qabrni o'rganish uchun 3 kun vaqt sarflandi. Negadir undagi suyak qoldiqlari yaxshi saqlanib qolmagan edi. Gerasimov faqat bosh chanog'i va umurtqa suyaklarini olib, ularni bir qutiga soldi. Bu qabr Amir Temurga emas, uning suyukli farzandi va Temuriylar sulolasining mashhur vakillaridan biri Shohruh Mirzoga tegishli edi. Navbatdagi ikkinchi qabr ustiga qo'yilgan tosh og'irligi tufayli uni ko'tarish uchun mahalliy aholi ham yordamga chaqirildi. Ustalar zanjirlarni richaklar bilan tortib, qabr ustidagi toshni ko'tarib olishdi. Bu qabr ichidagi kishining bosh suyagi tana suyaklarining yonida turardi. Bosh chanog'ida o'tkir tig'dan qolgan izlar ham bor edi. Guruh a'zolarida Temurning sevimli nabirasi Mirzo Ulug'bekning qabri ochilganligiga shubha qolmagan edi. Bilasizki, Mirzo Ulug'bek o'g'li Abdulatifning buyrug'i bilan qilich ila qatl etilgan. Tig' izlari esa ana shu qilich zarbasi natijasida qolgani taxmin qilindi. Ulug'bekning qabri bilan 2 hafta shug'ullanishdi. Suyaklar, kiyim qoldiqlari ham saqlanib qolgan edi. Navbat Amir Temur qabriga yetib kelganini ko'pchilik sezayotgandi. Olimlarning e'tibori birinchi bo'lib qabr ustidagi toshga o'yib yozilgan yozuvlarga tushdi. Unda vaqti kelib hammamiz bu dunyoni tark etamiz. Bizgacha ham buyuklar bo'lgan va bundan keyin ham buyuklar bo'ladi. Agarda kimda-kim bu narsani tan olmasa, qabrni qo'zg'ab yoki o'tganlar ruhini bezovda qilsa, eng dahshatli baloga yo'liqsin degan mazmun aks etardi. Yozuvning oxirgi so'zlari ekspeditsiya a'zolarini sergaklantirib, qo'rquvga soldi. Dahshatga tushgan olimlar uni to'xtatmoqchi ham bo'lishdi, ammo yuqorining buyrug'i bo'yicha qilinayotgan ishni hech bir qo'rquv to'xtata olmasdi. 21-iyun kuni ertalab soat 7:00 da ishchi guruh a'zolari yig'ilishdi, lekin ish ha deganda yurishavermadi. Ish boshlanganidan yarim soat o'tar o'tmas ko'tarish krani buzilib qoldi.
Qabr ustida yotqizilgan plitani sekin-asta qo'lda sura boshlashdi. Uning tagida tuproqdan boshqa hech narsa ko'rinmasdi. Kunning yarmiga kelganda plitani ochishga muvaffaq bo'lishdi. Olimlar qo'llari bilan yerni kovlay boshlashdi. Soat 13:00 gacha 3ta marmar plitani olib tashlashga ulgurishdi. Nihoyat, tobutning qora qopqog'i ko'rindi. Kutilmaganda barcha yoritish uskunalari o'chib qoldi. Har xil ovozlar eshitilib, nafas olish qiyinlasha boshladi. Tanaffus e'lon qilindi. Tanaffus paytida Malik Qayumov choy ichmoqchi bo'lib hovliga chiqdi. Uning ko'zi qo'llarida bir kitobni ushlab o'tirgan 3ta cholga tushdi. Malik Qayumov otaxonlar bilan salom alik qilar ekan, chollar undan: "O'g'lim, sening ham qazishma ishlariga aloqang bormi?" deb so'rashdi. Operator hazillashib, "Men asosiy odamman. Mensiz bular ishlay olishmaydi" deb javob berdi. Chollar esa Temurning qabrini ochish mumkin emas, urush boshlanadi deb aytishdi. Malik Qayumov, "Buni sizlar qayerdan bilasizlar?" deb so'raganida, uning qo'liga qariyalar arab yozuvidagi katta bir kitobni tutqazishdi. Arab yozuvini o'qiy oladigan operator diqqat bilan sahifalardagi jumlalarni o'qiy boshladi. Unda buyuk lashkarboshi qabrini qo'zg'ash mumkin emas, aks holda urush boshlanadi deyilgandi. Malik Qayumov tezda Qorin Yozov, Sadriddin Ayniy va Simyonovlarni chaqirib keldi. Ular ham keksalar bilan salomlashib, kitobni o'qishga kirishib ketishdi. Sadriddin Ayniy chollarni koyib, ularni hassasi bilan hayday boshladi. Otaxonlar ortiga qaytishdi. Malik Qayumov o'ychan holda anchagacha chollarning orqasidan kuzatib qoldi. Qariyalar burilishga yetar yetmas, o'z-o'zidan g'oyib bo'lib qolishdi. Operator ko'zlariga ishonmadi va tezda o'ziga kelib ularning ketidan yugurdi, ammo chollarni topa olmadi. Mahalliy aholidan surishtirganlarida ham hech kim u chollarni ko'rmaganligini va faqat ular haqida turli gap-so'zlar eshitganliklarini aytishdi. Balki bu otaxonlar insoniyatni oldinda turgan fojiadan ogohlantirish uchun odam qiyofasida kelgan farishtalar edi. Soat 15:30 da ish jarayoni yana yorug'lik bilan ta'minlandi. Antropolog olim Gerasimov tobut ustidagi oxirgi taxtalarni olayotganida qandaydir tasvirlab bo'lmas xushbo'y hid atrofga taraldi. Qabr ichida bir baquvvat bahodir odam yotganligi sezilib turardi. Gerasimov Temur bosh chanog'ini qo'lida tutib, atrofdagilarga ko'rsata boshladi. Buyuk lashkarboshining o'ng oyog'idan yaralanganligi izlari uning suyaklarida ham saqlanib qolgan edi. Temur qabrining ochilganiga barchaning ishonchi komil bo'ldi. Ayni esa xursandligidan, "Aytganim to'g'ri chiqdi. Temurning qabri Samarqandda ekan", deya qichqirardi. O'sha kuni yoqturli gazeta va radio kanallarida sovet olimlarining Temur qabrini topishganligi to'g'risida xabarlar tarqaldi. 22 iyun. Tongda urush boshlanganligi to'g'risidagi xabar radio orqali e'lon qilindi. Gitlerchilar sovet o'lkasiga urush e'lon qilgan edilar. Ekspeditsiya guruhi bu mash'um xabarni eshitib, o'zlarini yo'qotib qo'yishdi. Bashoratchi chollarni quvib solgan Sadriddin Ayni esa bir burchakda mung'ayib o'tirib qoldi. Ekspeditsiya ishini to'xtatib Toshkentga qaytdi. Gerasimov Temur bosh chanog'ini o'rganib, uning yuz tuzilishini ishlash uchun suyak qoldiqlarini olib Moskvaga ketdi. Amir Temur suyak qoldiqlari solingan quti Moskva osmonida front ustida aylantirilib o'z joyiga qo'yilganidan so'ng urush olovlari so'na boshladi. Nafaqat xalq og'zidan, balki mutaxassis olimlar tomonidan aytilayotgan bu fikrlar afsona yoki haqiqatligi borasida hali hanuz aniq bir to'xtamga kelingani yo'q. Rus pravoslav cherkovi vakillari ham yuqorida qayd etilgan quti aylantirilgan chegaradan dushman askarlari umuman o'ta olmagan deya taxminiy mushohada yuritishadi. Ancha sirli va har xil gap-so'zlarga sabab bo'lgan Temur qabrini o'rganish bo'yicha ishlar yakuniga yetgach, hisobot tayyorlandi. Uning bir nusxasi markazga jo'natilgan bo'lsa, yana biri Amir Temur qabrini yopishayotganda tobutiga qo'shib solindi. Bu hisobot 4 tilda: o'zbek, rus, fors va ingliz tillarida Samarqand qog'oziga Xitoy siyohida yozilgan deya ko'rsatma beradi olimlar. 2 kundan keyin Stalingrad ostonalarida g'alaba qozonilganligi to'g'risida xushxabarlar yetib keldi. Bu voqealardan so'ng Stalin umrining oxirigacha Temur qabrini bezovda qilmadi. Aslida u yuragining tub-tubidan bu ishni boshlash fojiaga sabab bo'lganini his qilib turardi. Temuriylar tarixi bo'yicha Ermitaj muzeyida o'tkazilishi ko'zda tutilgan ko'rgazma ham amalga oshmadi.
Temur haqida kitob yozishni niyat qilgan Sadriddin Ayni ham bu borada hech narsa yoza olmadi. Qo'lga kiritilayotgan g'alabalardan quvongan Yozef Stalin 1943-yilning yozida Samarqanddagi Temur maqbarasiga e'tiborini qaratib, unga 3-chi ekspeditsiyani jo'natdi. Maqbara va unda joylashgan qabrlarni ta'mirlash uchun 1 million rubl mablag' ajratilganligi to'g'risida ma'lumotlar bor. O'sha paytda bu pulga taxminan 500 ga yaqin so'nggi rusumdagi mashina olish mumkin edi. Ammo olimlarning o'zlari ham Temur qirg'ishining amalga oshganini tan olishdi. Shu tariqa Sohibqiron qabri boshqa bezovda qilinmadi. Bugungi kunda mazkur dargoh Temur haqida bilishni istagan insonlar bilan gavjum. Ular bu yerga shunchaki kelib, maqbarani tomosha qilishning o'zi bilan cheklanishmaydi. Salobatli bino ichida Qur'on oyatlarining yoqimli ovozi eshitilib turadi. Insonlar o'z yurtining ravnaqi uchun umrini baxshida qilgan, jasorati va martligi bilan barchaga namuna bo'la oladigan buyuk Sohibqiron ruhining shod bo'lishi, uning avlodlari ruhi uchun ham dildan duolar qilishadi. Ko'zda yosh bilan qabrni ziyorat etadilar. Do'stlar, o'ylaymizki, ushbu video layk bosish va kanalimizga a'zo bo'lish qolaversa, uni boshqalarga ulashish uchun ham arziydi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana ko'rishguncha omon bo'ling.